uchtepa tumanida tezlikni oshirgan lacetti haydovchisi boshqa ikki mashinaga urilib va yo'l chetida turgan olti nafar piyodani bosib ketdi ularning ikki nafari vafot etgan mazkur holat bo'yicha toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimi izoh berdi joriy yilning 4 dekabr kuni taxminan soat 615 o'n beshlarda uchtepa tumani farhod ko'chasi 2 uy ro'parasida 1996 yilda tug'ilgan haydovchi lacetti rusumli avtomashinani boshqarib ketayotib yo'l transport hodisasini sodir etgan ya'ni 1982 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi nexia 3 rusumli avtomashina bilan to'qnashib 6 nafar piyodani ham urib yuborgan so'ng yo'l chetida harakatsiz turgan matiz rusumli avtomashina bilan ham to'qnashgan yo'l transport hodisasi natijasida lacetti haydovchisi hamda to'rt nafar piyoda turli darajadagi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yetkazilgan ikki nafar piyoda olgan tan jarohatlari natijasida vafot etgan ularning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz dastlabki ma'lumotlarga ko'ra yo'l transport hodisasining sababi lacetti haydovchisi tezlikni me'yoridan oshirib rul boshqaruvini yo'qotgan mazkur holat yuzasidan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz oltmish oltinchi moddasi uchinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan tergov harakatlari olib borilmoqda hurmatli haydovchilar sizlardan yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishingizni so'raymiz unutmang sizning birgina xatoyingiz boshqalarning hayotiga ham nuqta qo'yishi mumkin